Va o'ynama, yiqilasan. Kelinglar, kelinglar. Yaxshimisizlar, charcha. Hech narsa qilma, hech narsa qilma. Choyga qaranglar, choyga. Assalomu alaykum. Kel, qani, keling, qo'lingni yuv. Ha? Oh! Iflos. Bor, sovuq suv quyib chiq. Kel, qani, o'tir. Oshga qara, oshga yesang, bola. Furqat to'yini ham o'tkazdik. Ye, Sadir, kelyapsan, Turbinmi? qalaysan, Jamshid? Qo'llar qo'llar. Menga qara, bugunga ichmay turishga man to'y o'tsa quyib beraman. Biz xizmatda, xizmat. O'choq qani? Mana bu yoqda. O'choqda biz. O't, anqaymasdan o't, tez tez o't. To'y qizimayapti-ya. Qil, qozonni qizit birinchi. Akbar! Akbar! So'g'di. Akbar! Nimaga? Olib chiq o'zimizkidan bitta. Ya, Qudrat urishadi. E, sovuqda qara, gradus qo'yolmasak to'yni qizitalmaymiz. Sanoqli olib kelgan o'zi. O'sha sanoqli bizga qolgan odam ichmaydi. Dasturxonga hamma narsa qo'ygan, bitta aroq qo'ymagan. Uni parallelimizda o'qigan, sharmanda qilyapsan. Bu заказ ko'p buni. Zo'r Ichamiz bo'ladi. deganiga kelganman men. O'zing kallangni. Bu joyim bilan javob beraman. Bugun ham ichamizmi? Ya, bugun tovuq kataklarda uxlaymiz. 5gacha ichmabmiz o'zi. Hech joyda ko'rmaganman bunaqa do'stni. Shiki shiki baba. Ya, o'zi sekin maydalayotgan ekan. Qo'y, qo'y. Kambag'al ichsa alkash deyishadi. Boy ichsa ha bir dam olibdi-da deyishadi. Er tilini tiysa, xotin hech qachon qo'l ko'tarmaydi. Qizib ketdim, qorga yotaman men. Tura, go'sht pishdimi, ozgina kesib berchi. Osh tayyor bo'lib qoldimi? Nima bu suyak? Ho'l. Jamshid yalab qo'ydi. Olashingga san to'y. Va ichma desam ichib olsanlar. Alkashlar, to'y tugasin, gaplashaman. Mana, osh olib kel. Go'sht qani buni? Bilmadim, shunaqa suz berdi. Qoch. Mana. Aroq o'zingnikimi? Zakska o'zingnikimi? Rosa qotib qolibsan. Sklat buynikimi? Va ichma desam ichib olganingni qara, alkashlar. Kim o'sha aytib bergan demadiga? To'yda qizitadi dedimmi? Yomon shinavanda bolada bu. Bang.